Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar, qadrdonlar, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan do'stlar, hamshaharlar, savdogarlar kanalini hurmatli aziz obunachilari. Bugun biz mana 2025-yil 27 oktyabr dushanba kunida turibmiz. Teraydan chiqqan teray mahsulotlarini sizlarga narx navolari bilan batafsil tanishtirib o'tish uchun videolarimizni yangilab qo'yyapmiz. Mana bizda 3 metrdan tortib 6 metrgacha uy to'sinlarimiz bor. Kimga shunaqangi chiroyli materiallar zaruriyat bo'ladigan bo'lsa, ikkilanmasdan ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahrida. Xudo xohlasa, shu ko'p xonali uy qurayotgan, katta объем ni solayotgan, kichik объем hamshaharlarimiz ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Bizda chiroyli to'sinlarimiz bor. Birma-bir hozir narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Gapimizni qisqa qilib, o'tgan safargi videomizda boshicha ko'p gapirganimiz uchun kommentariyada izoh qoldirishgan aziz yurtdoshlar. Shuning uchun biz, xo'p, gapimizni qisqa qilib, narxlari bilan tanishtirib boramiz. Videomizni oxirigacha kuzatib boringlar. Chiroyli sizlarga kuchli takliflarimiz bor, yetkazib beramiz. Vodiy ichi bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Mana 6 metrli uy to'sinlarimiz, baquvvat boy to'sinlarimiz, uzunligi 6 metr. Bular 5 metr, 520, 5,5 metrli masofali joylarga tushadigan uzunligi 6 metrli to'sinimiz. Shularimizni bir donasi 220 ming so'mdan donasi. Uzunligi 6 metr uy to'sin. Baquvvat holat. Endi 5 metrli uy to'sinlarimiz, boy baquvvat to'sinlarimiz mana. Bularimizni bir donasi hozirgi kunda 5 metrli to'sinlar 160 mingdan 200 minggacha bo'lgan holatlari bor. Bunaqa bir xilda подбор terilgan baquvvat holatdagisi bor. 220 ming so'm baho aytib, 200 ming so'mdan beryapmiz. Uzunligi 5 metrli. Ha. Ingichka aralashganroqlari bor, katta kichik aralash bo'ladi. Donasi 160 ming so'mdan. Uzunligi 5 metrli to'sinlarimiz. Mana bunaqa bir xilda baquvvat zo'r holatdagi to'sinlarimiz 200 ming so'mdan. Ko'k terak, Kaliforniya aralashmagan, arzon terak yo'q ichida. Hammasi o'zimiz O'zbekiston ko'k teraklarimiz. O'zimiz kesib, tayyorlab, nima qilib, terib sotamiz. Uzunligi 5 metrli. Bularimiz 4,5 metrli to'sinlarimiz mana. Holati zo'r bular. 360, 380, 4 metr joylarga tushadigan holatda bo'ladi. Bir donasi 130 ming so'mdan shulardi. Juda ham zo'r holat. Uzunligi 4,5 metrli. Xo'p, yangiliklarimizdan mana eshitib boringlar. Доставка xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab bor. Vodiy ichi bo'ylab 15 milliondan yuqori olingan tovarga доставка mutlaqo bepul bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qon shu viloyat vodiy ichi bo'ylab barcha точка laridan aloqaga chiqaverasizlar. 15 milliondan 10 milliondan yuqori bo'lgan savdoga доставка mutlaqo bepul bo'ladi. Yuklab beramiz, uylaringizga olib boramiz. Eshiklarning tagida sanab beraverasizlar pullarni. Shu musofir yurtda yurgan, tashqarida ishlab yurgan hamshaharlarimiz ham, yurtdoshlarimiz ham ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringizni tekis, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sifatli qilib, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Halollik foydadan ustun turadi xudo xohlasa bizda. Ikkilanmasdan behijolat narxlarni surishtirib, hamma joydan xotirjam, ko'ngil to'q qilib, behijolat заказ beraverasizlar. Telegram, WhatsApp shu barcha shu anaqa kontaktlarimiz bor. Mana endi 4 metrli holatdagi to'sinlarimizni ko'rsatamiz. Mana 4 metrli uzunligi. Bular 3.30, 3.5 joylarga tushadigan mos holatda bo'ladi. Unaqa oshiqcha baquvvat bo'lmaydi. Holati yaxshi bo'ladi. Shularimiz 75 mingdan 85 minggacha bo'lgan holatlari bor. Uzunligi 4 metrli uy to'sinlarimiz mana. 3:30, 3:30 joylarga tushadigan mos holatda bo'ladi. Unaqa oshiqcha baquvvat bo'lmaydi. Orqalarida ham bor 4 metrli. O'zbekiston bo'ylab ham aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston shu Toshkent viloyat, jamiki Voha tomon, Surxondaryo, Qashqadaryo, shu O'zbekistonni istalgan tochkasidan aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringizni arzon, sifatli qilib yetkazib beramiz. Xo'p, hozir 6 metrli, 5 metrli, 4.5, 4 metrli to'sinlarimizni ko'rsatdik. Endi biz hozir tom tagiga ketadigan strapila, sarrob ustunlarimiz, kashak xumollarimizni ko'rsatamiz. Undan keyin pilaramadan chiqqan mahsulotlarimiz, strapila, reyka, vassali, shu tomga ketadigan barcha materiallar narxlari bilan bir bosh tanishtirib boramiz. Bu mana 6 metrli sarrobligimiz mana. Uzunligi 6 metr. Bu ot yog'och deyiladi. Shifr tagiga bunaqamachasiga qo'yiladi. Tagiga ustun bilan o'rnaydi. Kimdirlar buni strapilaga ham ishlatishsa bo'laveradi. Shularimizni donasi xo'p 75 ming so'mdan 85 ming so'mgacha bo'lgan holatlari bor. 85 mingligi o'ta holati baquvvat bir xilda bo'ladi. 75 mingligi o'rtacha holatroq bo'ladi. Mana 6 metrli strapilalarimiz mana. Uzunligi 6 metrli. Bularimiz 50 ming so'mdan 60 ming so'mgacha bo'lgan holatlari bor. Uzunligi 6 metrli. Strapila shifr tagiga unaqacha oshiqcha baquvvat bo'lmaydi, strapila bor bo'ladi. 5 metrli strapilalarimiz mana. Bularimiz 40 ming so'mdan beryapmiz. Uzunligi 5 metr. Yonidagi mana 5 metrli sarrobimiz mana. 6 metrlikni 5 metrli holati. Donasi 60 ming so'mdan. Bular progonga ishlaydi. Bular 4 metrli lagalilarimiz mana. Ustunga, lagaga, tomga, loy bosilmaydigan joylarga to'sinni qatorida ham tashlasa bo'laveradi. Sarrobga ishlaydi, strapilaga ishlaydi, ustunga ishlaydi. Hojatxonalarga to'sinni qatoriga tashlab yuborsa ham bo'laveradi. Uzunligi 4 metrli holat. Bir donasi shulardi. Xo'p, 40 ming so'mdan 50 ming so'mgacha bo'lgan holatlari bor. Mana 3 metrli to'sinlarimiz mana ular. Holat juda ham zo'r holat. 3 metrli 2 2 220 joylarga tushadi. Shularimiz 50 ming so'mdan 65 ming so'mgacha bo'lgan holatlari bor. Mana endi aziz qadrdonlar, strapila reykalarimiz, pilaramadan chiqqan mahsulotlarimizni ko'rsatamiz, birma-bir narxlari bilan tanishtirib boramiz. Bularimiz reykalarimiz mana. 4ga 4 shifr tagiga shifr reykalar mana. Xo'p, bularimiz arzonroq 2 metrli, 2.5 metrli, 3 metrli arzon chiqadi. Metri, xo'p, razmeri 4ga 4 chiqqan, 1 metri 4000 so'mdan. Bunaqa 64 metrli uzun pachkamiz bu, uzunligi 4 metr. Buni 1 2 3 4 ta 2 metr ag'idan 2 metr bag'idan kelgan 4 dona ulag'i bor. Bularimiz 1 metri 4.5 ming so'mdan. Keyin mana 80liklari bor. 80liklari mana shu сплошной butun ichida ulag'i yo'q. Garbini ham yo'q, top-toza bo'ladi. 1 metri 5000 so'mdan. Uzunligi 4 metr. 4 metrli pachka hammasi yer chiqarayki 1 metri 5000 so'm. Bunaqa ulag'i bori 4.5 ming so'mdan 1 metr. 3 metr, 2.5, 2 metrliklari bor 4000 so'mdan 1 metri. Bular strapilalarimiz mana. 4 yo'nakkilik. Eni 12 ga, qalinligi 4, uzunligi 4 metr, bir donasi shu toza chorqurrasi 55 minggacha sotyapmiz aziz qadrdonlar. Sizlarga shu kelishtirib beramiz. 53 ming so'mdan qilib beramiz. 55 minggacha sotyapmiz. Bular ham jupli стропила larimiz. Bular ham стропила ga yaraveradi, faqat горбыль bo'ladi. Bunaqa bunga o'xshagan toza bo'lmaydi. Bir donasi tushiladi, 45 mingga sotyapmiz. 43 ming so'mdan hisoblayveramiz. Mana ular chorchup стропила, chorchup murlat. Bular горбыль bo'ladi mana. Bu 12 ga 4 chiqqan, uzunligi 4 metr. Bir donasi 40 ming so'mdan beryapmiz. Mana aziz qadrdonlar, to'sinlarimizni ko'rsatdik. Стропила plaramadan chiqqan ustun kashay xovonlarimizni ham ko'rsatdik. Barcha endi navbat vassalilarga keldi, ko'rsatamiz. Mana aziz qadrdonlar, vassalilarimiz mana. Bunaqa vassamiz, 2 metrlik vassamiz mana. Arzonidan boshlayveramiz mana, bir bosh. Bu 2 metrlik vassamiz mana. Bag'i 2 metrga, bag'i 2 metr. Bir qatori 4 kvadrat bo'ladi. Qatoriga 15 tadan terilgan bitta qatoriga. 14 ta, 12 ta, 13 ta bas. Splashni eng kalta, eng xullas eng ko'pi ozi 15 tadan kam bas. Qatoriga 15 tadan terilgan. 1 kvadrat metri shularimiz xo'p, 12 ming so'mdan 14 ming so'mgacha bo'lgan holatlari bor ekan. 12 minglikcha yupqaroq bo'ladi, 14 minglik sal baquvvatroq, toza muyumlarni o'rtasidan bo'lib, katta-katta bo'ladi. 14 minglik shunaqa bo'ladi, katta-katta bo'ladi. 12 minglik kichikroq bo'ladi. Xo'p, mana endi bu uzun vassamiz. Uzunligi 4 ga terilgan, endi bir qatori 4 kvadrat bo'ladi. Bu birga bir bosadi, to'liq kvadratini to'lig'i bosadi. Uzun ichida ulag'i ham, kaltasi ham, hech nimasi yo'q. Hammasi 4 metrlik holat. 1 kvadrat metr shularni 25 ming so'mdan beryapmiz. Uzunligi 4 metr. Bular taxtalarni o'rtasidan bo'lib muyumlarni vassa qilib chiqarib qo'yganmiz mana. Uzunligi 4 metrlik. Endi bu yerda arzonrog'i bor shu holat, garmilli. Bu ham plaramani ustidan qo'lalar ustini shilib chiqarganmiz. Vassalik. Ichida o'tin yo'q, xudo xohlasa hammasi uzun vassabob, to'sindan to'singa minadigan chiroyli muyum vassalik. Bularimiz 1 kvadrat metri, xo'p, 15 ming so'mdan 18 ming so'mgacha bo'lgan holati bor. 15 mingligi bunaqa garbili, ulag'i kaltalik bo'ladi, kaltasi ko'p bo'ladi. 18 minglik uzuni ko'p, kaltasi kamroq bo'ladi. Mana. Xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor. Yana bir bor aytib o'tyapmiz. Farg'ona viloyat Qo'nni vodiy ichi bo'ylab dastlabki 10 milliondan yuqori bo'ladigan bo'lsa, 15 million, 20 million, 20 million oldi beri shu bo'ladigan bo'lsa, dastlabki mutlaqo bepul bo'ladi. Mana aziz qadrdonlar, videolarimiz oxirigacha kuzatib kelganlar, shu yergacha ko'rganlar, chiroyli videomizga like bosib qo'yasizlar, o'ng tomon podpisatsiya knopkasini bossalaringiz obuna bo'lasizlar. Biz shunaqangi kiritib borayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar aziz qadrdonlar. Salomat bo'linglar. Xudo xohlasa inshaalloh aloqaga chiqaverasizlar. Xizmat bo'lsa chiroyli qilib ishlaymiz. Masofadan turib ham yetkazib beraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.